Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali. Barchangizga ma'lumki, futbol eng emotsiyalarga boy bo'lgan sport turidir. Futbolda har doim g'alaba va mag'lubiyat yonma-yon yurgan. Qaysidir jamoa g'alaba qozonsa, qaysidir jamoa mag'lubiyatga uchrashi tabiiy. Lekin biz har doim ham mag'lubiyatni qabul qila olmaymiz. To'g'risi, mag'lubiyat har doim alamli bo'lgan. Shuning uchun ham mag'lubiyatga uchragan jamoaning muxlislari o'zlarini qo'yarga joy topisha olmagan va ba'zi hollarda ular o'z hollarini bilmagan holda maydonga tushib, hakamlar yoki bo'lmasam futbolchilarga jabr yetkazishgan. Biz esa bugun mana shunday ayanchli voqealar aks etgan videoni sizga taqdim etmoqchimiz. Agar siz 18 yoshga to'lmagan bo'lsangiz va yuragingiz bunday voqealarni ko'rishga bardosh bermasa, yaxshisi videoni ko'rmaganingiz ma'qul. Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz dahshatli videoni sizlarga taqdim etamiz.